Mirziyoyev hukumatı Tolibon nazorati ostidagi Kobul bilan do'stona qo'shnichilik aloqalarini rivojlantirishga urinarkan, toliblardan qochib O'zbekistonga borgan yoki yo'l qidirayotgan afg'onistonliklar borasida sukut saqlamoqda. Xususan Afg'oniston shimolidagi o'zbeklar va boshqa millat vakillariga yordam kampaniyasini boshlagan o'zbekistonlik faollar Termiz va Toshkent shahrida o'nlab afg'onistonlik oila yig'ilganini aytmoqda. Bu afg'onlarning qariyb hammasi chegarani qonuniy kesib o'tgan. O'zbekiston vizasi bilan kirib kelgan. Ammo viza muddati tugagach ularni nima kutayotgani hanuz noma'lum qolmoqda. Bir xonalik bo'lsa men uchun farq qilmaydi chunki 2 kishimiz, o'g'lim bilan 3 kishi. Uzoq yillar davomida Mozori Sharifdagi Oyna televideniyasida ishlagan, BBC va boshqa xalqaro axborot vositalari bilan hamkorlik qilgan jurnalist 36 yaşar Habib Quyosh ulardan biridir. Bu jurnalist aynı paytda mamlakatda nomi tanilgan o'zbeklar lideri Marshal Abdurashid Do'stumning 2015 yildan to 2021 yil 14 avgustiga qadar matbuot kotibi bo'lgan. O'zbekistonda avgust oyining 28-ligida Taliban hokimiyatidan bir 10 kun o'tgandan keyin keldim. Men xotinim va birta o'g'lim 1,5 yoshida. Ular meni xotinim Marshal Do'stumning jiyani bo'lganligi uchun pasportda uni ham ikkinchi ismi Do'stum. Chegarada uni ko'p tekshirdi. Nimarsasi bo'lasan, Do'stum qayerga ketdi? Sen qayerga ketmoqchisan? Qancha pullaring bor? Biladi deb o'ylaydilar-ku bular. Do'stum nima bo'ldi? Oilasi nima bo'ldi? Boshqa qolgan oilalari qoldimi, qolmadimi? Nima uchun bular ketadi deb bizlar unga faqat shuncha aytdik-ki, bizlar dori darmonlash uchun, ya'ni tadovi uchun doktorga borish uchun kelganmiz. Past qaytib kelamiz Afg'onistonga deb chiqdi qidirishidan. Aytishicha uning toliblar qo'lidan omon chiqishiga aynan Marshal Do'stumga yaqinligi sababdir. U Kobul Tolibon nazoratiga o'tmasdan avval viza so'rab, O'zbekistonning Mozori Sharifdagi konsulligiga murojaat qilgan va viza olishida Marshal Do'stumga yaqin kishilar yordam bergan. Marshal Do'stumning qizi o'rda millat vakili, deputat, ya'ni senator sifatida ishlaydi. Meni xonimim o'sha kishi bilan ishlaydi. Ular bizni ismimizni ro'yxatga olib elchilikka yubordilar. Elchilik otimiz vizaga chiqqan edi, ammo vizani Taliban kelgandan keyin oldi bizlar. Bizga ham bermadi, boshqa o'sha tanish kishilarga bizni pasportimizni olib bordilar, vizani yopishtirib qaytib ketirdilar. Elchilik bog'liq, ammo ba'zi kishilarga yordam beryapti hozir ham O'zbekiston elchiligi. Habib avval Termizda 2 hafta yashadi, so'ngra Toshkentga ko'chib o'tdi. Aytishicha, so'nggi 20 kun ichida 4-chi uyga ko'chgan. U boshpana topgan uylar Abdurashid Do'stumning O'zbekistondan uy joy qilgan qarindoshlariga oid. Ayni paytda Habib va oilasining Afg'onistondan omon chiqib olishiga sabab bo'lgan Marshal Do'stumga yaqinlik shu kunlarda u va ortda qolgan yaqinlari hayotiga tahdidga ham sabab bo'lishi mumkin. Otam, onam, akalarim, xotinimni ukasi, onasi Afg'onistonga qoldilar. Garchi umumiy afa qilgan, hammani kechirdik degan bir so'zlari bor Talibonni. Ammo buni hamma aniq biladiki, Taliban o'zgarmagan, Taliban o'sha qadimiy siyosatlarini ilgari olib boradi. Mana bu mavzu uchun hamma xavotirda, qolganlar ham xavotirda, biz ona otamiz uchun xavotirda, ular ham bizni taqdirimiz nima bo'lar ekan deb xavotirda mana shunday holat. Habib Quyosh Afg'onistondan chiqib olishga ulgurgan oz sonli jurnalistlardan biri. U ham ortida qolgan hamkasblari, afg'onistonlik ziyolilar taqdiridan xavotirda. Jurnalist ularning aksari bilan yillar davomida birga ishlagan. Ular yillardan buyon urush domidan chiqolmayotgan mamlakatning oz sonli intellektual qatlami deb kuyinadi. Oysa sekin hammani bitta-bitta topib olib yotibdi. Mana shu 2 kun, 3 kun ichida nechta ixtitof, ya'ni o'g'irlab olib qochish mavzulari ko'paygan. Mozori Sharifda shuna bir katta doktorni olib qochdilar. Kobulga ayni shaklda gavjum mintaqalardan olib qochishni boshlabdilar. Qani beroq kenglar, beroq. Ayni paytda rasmiy Toshkent mamlakat hududiga kirib kelgan afg'onistonlik qochqinlar haqida umuman gapirmayotir. Go'yoki viza bilan mehmon ularoq O'zbekistonga kelgan bu qochqinlar uchun ortga yo'l yo'qligi, ularning yaqinlari toliblar tahdidi ostida qolgani haqida O'zbekistonning biror rasmiysi bayonot ham bermadi. Ozodlik O'zbekistonning Mozori Sharifdagi konsulligi va Afg'onistonning Toshkentdagi elchixonasiga qayta-qayta murojaat qildi, ammo hanuz javob ololmadi.
Afg'onistonda toliblar nishonida qolayotgan ziyoli jurnalist va faol ayol-qizlarga yordam qo'lini cho'zganlar esa faqat ko'ngilli o'zbekistonlik faollar bo'lmoqda. Eng kamida 100dan oshiq o'rtacha, eng kamida deyishim noto'g'ri, 100dan oshiq odam umuman olganda bu oilalarini hisobga olmaganda, misol men aytishim mumkin, mana Abdulla Qodiriyni, navoiyshunos olimlar, tilshunos olimlar, mashhur shashmaqom ustalari umuman olganda shu o'zbek ziyolilarini eng ko'zga ko'ringanlar. Millat soni ham biz ajmillat ajratmaymiz. Tojiklar ham bor, o'zbeklardan tashqari pashtunlar ham, hazoralar ham, badaxshonliklar ham bor. Shuning uchun biz kim bizga murojaat qilsa, ayolmi, erkakmi, millati, dini unga qaramasdan biz albatta ularga yordam berishga, ko'mak ko'rsatishga harakat qilamiz. O'tgan haftada mamlakatdagi rasmiy va mustaqil jurnalistlar hamda blogerlar ham bu jarayonga ilk bor ko'rinish berdi. Toshkentda tor doirada afg'onistonlik o'zbeklar bilan o'tgan norasmiy uchrashuv bir qator nashrlar va ijtimoiy tarmoqlarda faol ba'zi blogerlar kanallarida yoritildi. Ta'siri bor, auditoriyasi katta ijtimoiy arboblar keldi. Karim Bahriyev, Aziz Umarov, Muazzam Ibrohimova shunga o'xshaganlar va shu orqali biz birinchidan jamoatchilik fikrini uyg'otdik bu mavzuga. Ikkinchidan o'sha yerda Aziz Umarova ham shunaqa taklif bilan chiqdi. Murojaat qilish O'zbekiston hukumatiga shu vaqtinchalik, biz shuni alohida men aytmoqchiman, vaqtinchalik koridor ochib berish, shu odamlarni, ziyolilarni olib chiqib, bular vaqtinchalik eng ko'pida bir oy bo'lib turib turadi. Xalqaro tashkilotlar bu loyihani o'z zimmasiga oladi, moliyalashtirish uchun hech kim chetdan buni moliyalashtirmaydi va keyin o'sha g'arb mamlakatlarida bular boshpanalar topiladi, o'sha vaqtda ularni osongina olib chiqib ketish bo'ladi tezda, masalan O'zbekistondan. Faollarning aytishicha, O'zbekistonda qabul qilinmayotgan afg'onistonliklarni qator g'arb davlatlari boshpana bilan ta'minlashga hozir. Ammo g'arb hukumat idoralari va xalqaro tashkilotlar bilan yozishmalar kamida bir oyga cho'zilmoqda. Londonda turib bir necha afg'onistonlik oilaning O'zbekiston va boshqa xorij davlatlariga chiqishida yordam bergan jurnalist Shohida Yoqubning aytishicha, yana 40dan ortiq jurnalist oilasi bilan Afg'onistonda toliblardan yashirinib jon saqlamoqda. Uning ro'yxatidagi aksar oilalarda kamida 2, ayrimlarda 4 nafardan yosh go'dak bor. Ular ham yertolalarda yashirinib kun ko'rmoqda. Mening ro'yxatimda o'zbeklar, hazaralar, ularni himoya qilishga hech kim yo'q. Hech kim yo'q. Universitetlarda o'qiganlar, tarjimonlar bor ichida, yozuvchilar bor, taniqli odamlar, ularning izida Taliban. Masalan, bitta oila kamida 3 nafar bola bor. Eng kattasi masalan 10 yosh. Taliban ularning hammalarining uylariga kirib, obus qilib, hujjatlarni olib ketdi. Shuning uchun shu odamlarga Afg'onistonda bo'lish juda ham tahlikali. Shu borada afsuski O'zbekiston hukumati hech qanaqa yordam bermadi. O'lim tahlikasi ostida qolayotgan bu ziyolilarning xavfsizligini ta'minlash esa imkonsiz. Faollarning aytishicha, ular muttasil aloqada bo'lib turgan afg'onistonlik ziyolilarda Talibonga umuman ishonch yo'q. Garchi toliblar avvalgi hukumat yoki xorij davlatlari bilan hamkorlik qilganlarga hech bir zarar yetmasligini va'da qilgan bo'lsa-da, ularning 20 yil avval qilgan qilmishlarini hech biri unutmagan. Ularning qariyb hammasi avvalgi Taliban hukmronligi paytida, eng kamida bir, ayrim oilalarda esa bir necha yaqini o'ldirilgan. Qaynatamni ham Taliban o'ldirgan, ya'ni qaynatam bundan oldingi davrda Taliban Afg'onistonni bosib olganda, qaynatam ayni xuddi o'zimdek, birta xotinim chaqaloq ekan, 1 yoshida va ukasi onasini qarnida ekan, olim meni ham xotinim, ikkinchi bolam xotinimni qarnida bor. Qochish paytida, ya'ni hayratondan o'taman deyotgan paytda Mozor Sharifda Taliban qo'liga tushdi. Taliban otib o'ldirgan, ishki bilmaydi, nima bo'ldi, nima bo'lmadi. Shuncha xabar keldiki, Taliban qo'liga tushdi, undan keyin gum bo'lib ketgan. So'nggi 1-2 oy ichida O'zbekistonga o'tgan afg'onistonliklarning aksari chuqur xavotir ichida. Boisi ularning hammasi chegaradan O'zbekiston vizasi bilan kiritilgan. Aksarining vizasi muddatlari yakuniga yetgan. Ba'zilarida esa tez orada tugaydi. O'zbekistonda 20 kun yashagan Habib mamlakatdagi iqtisodiy ahvol, ish topish va birgina maosh bilan tirikchilik qilish qanchalik og'irligini tushunganini aytadi. Eshitganimga ko'ra, chet el
jurnalistler için hem iş yok iken, yani televizyonlar, radyolar iş vermez iken, işsizlik hem yaman buladı. Yani, bar yokumuz hem bizler aylık olup hayatımızı geçirirdik. Bunda Afganistan'da. Bu yerge iş bulmaganı bilen hem oyunu hem icra olup hayatını ötkazış qiyinlaşışı, yani kubra qiyinlaşışı mümkün. Toshkentda yurgan afg'onistonliklarning aytishicha, hozircha ichki ishlar bo'linmalari xodimlari ularga O'zbekistonda bemalol yashab turishi mumkinligi, Afg'onistonga deportatsiya qilinmasligini aytmoqda. To'g'risini aytish kerak, bizda juda ko'p alohida kuchlar idorada ishlaydiganlar mana mana shu masalada tushunishyapti, qanday bir og'ir vaziyatligini va Afg'onistonda Taliban asli nima qilayotganini, Talibonning asli qiyofasini. Shunga bitta qonundan tashqari odamgarchilik ham qandaydir rol o'ynayapti. Men umid qilamanki, shu odamgarchilik saqlanib qoladi. Chunki u yerda qonundan tashqari odamgarchilik, insonparvarlik juda katta ustuvor bo'lish kerak. Ammo Habib Quyoshning aytishicha, hozircha faqat O'zbekistonda biznesi bo'lgan afg'onistonlik ishbilarmonlarning vizasi uzaytirilmoqda. Qisqa muddatli vizasi uzaytirilgan birorta afg'onistonlikni bilmaydi. Men 2 hafta Termizga qolganimda ko'p afg'onlarni ko'rdim. Aksariyati o'zbek. Bularni oldindan ham vizasi bo'lgan, ko'pinchasini vizasi tugayishga boshlabdi. Ya'ni oz qolgan tugab qolsa, O'zbekistonda siyosati bu ki, agar viza tugab qolsa, cho'zdirmaydi. Chiqishi kerak. Chiqmasa jarima to'lashi kerak. Ko'p insonlarni chiqarganini ham eshitdim men oradan Afg'onistonlik o'zbeklardan, Termizga yashayotgan o'zbeklardan. Aksariyat hamma kelganlar viza bilan kelgan, agar vizasini cho'zdirardik bo'lsa, ular tijorat qiladigan kishilar. Afg'oniston O'zbekiston o'rtasida har doim kelib ketadiganlarniki cho'zdirishi mumkin, bizlarniki cho'zdirishi mumkin emas deb eshitdim men. O'zbekiston hukumatı o'tgan oyda 150 afg'onistonlikni Mozori Sharifga qaytargan edi. Qaytarilganlar taqdiri haqida ozodlikda hech qanday ma'lumot yo'q. Bugun O'zbekistonda yurgan afg'onistonliklar o'sha voqeadan buyon bu ularning boshiga tushishidan xavotirda ekanini aytmoqda.